Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, efirda Namangan viloyati teleradio kompaniyasining diyor axboro dasturi. Studiyada G'olibjon Boboyev. Viloyat hokimi keng ko'lamdagi ijtimoiy islohotlarning borishi, sektorlar hududida pandemiya sharoitida inqirozga qarshi kurashish choralari doirasida amalga oshirilayotgan loyihalar, aholi bandligini ta'minlash, paxtachilik sohasidagi dolzarb vazifalar ijrosi bilan tanishish maqsadida Norin tumanida bo'ldi. Muxbirimizning hozirgi lavhasi shu haqda. Aniq maqsad intilish va tashabbuslarning samarasini dildan his qilish, odamlarning bugunidan rozi bo'lib yashashi uchun olib borilayotgan amaliy harakatlar. Aholi, ayniqsa yoshlarning bandligini ta'minlashdik, ustuvor vazifalarning amalda bo'y ko'rsatayotgani quvonarli. Viloyat hokimi Xayrulla Bozorov dastlab tumandagi fermer xo'jaliklarida bo'lib, g'o'za parvarish bilan tanishdi. Joriy yilda Norin tumanida mavjud 140 ta fermer xo'jaligi tomonidan 6338 gektar maydonda g'o'za parvarishlanmoqda. Yalpi hosil 21182 tonnani tashkil etadi. 1-chi va 3-chi sektorlar hududidagi Toshkent, Norin unumdor zamin, muqobil mashina traktor parklarga qarashli fermerlarning zarbdor 30 kunlikda olib borayotgan ishlari bo'y ko'rsatmoqda. Sulton navli paxta yetishtirilayotgan paykallarda agrotexnik tadbirlar obi-tobida olib borilmoqda. Bugungi dolzarb pallada g'o'za qator oralarga texnika yordamida ishlov berish, mahalliy o'g'it bilan yengil sug'orish, zararkunanda va hasharotlarga qarshi biostimulyator, sajan va agrofos bilan kurashish tadbirlarini davom ettirish yuqori hosil garovi ekani alohida ta'kidlandi. Tumanda kambag'al va yosh oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularga zarur sharoitlarni yaratib berishga ham alohida e'tibor qaratilyapti. 1-chi sektor rahbari hududidagi Katta O'lmas mahallasida joylashgan 1 gektarlik maydonda 40 ta issiqxona tashkil etilib, 80 ta kambag'al oilalarga 2 sotixdan ajratib berilgan edi. Bundan 1 oy avval issiqxonalardan foydalanish ahvoli o'rganilgan edi. Bu boradagi ishlar o'z holiga tashlab qo'yilgan. Bu holat esa qattiq tanqid qilingan edi. Bu galgi o'zgarishlarda guvoh bo'lganimizdek, issiqxonalar faoliyatida o'zgarishlar ro'y berib, ahvol ijobiy tomonga o'zgargan. Viloyat rahbari tumandagi kichik sanoat zonalarida tashkil etilayotgan yangi loyihalar taqdimotida tadbirkorlarning tashabbusi va intilishlarini qo'llab-quvvatlash, ularga moliyaviy yordam ko'rsatish, xorijiy investitsiyalarni jalb etish borasida o'z takliflarini bildirdi. Tumanda 2020-2022 yillarda ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi doirasida sanoat, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha umumiy qiymati 450 milliard so'm bo'lgan 118 ta yangi istiqbolli loyihalar tayyorlandi. Bu bilan 1872 ta yangi ish o'rni yaratish rejalashtirilgan. Shu kuni viloyat rahbari tumandagi 1-chi va 3-chi sektor rahbarlari hududida barpo etilishi ko'zda tutilgan 30 dan ortiq loyihalar bilan ham tanishdi. O'zbekiston kichik sanoat zonasi Azamjon Shamsiddinov nomli markaziy mashina traktor parki o'rnida 3.8 gektar maydonda tashkil etilayotgan istiqbolli loyihalar, shuningdek 2-chi sektor hududida limonchilikni rivojlantirish loyihasi, 3-chi sektor hududida barpo etilayotgan 500 tonnalik muzlatgich ombori hamda xizmat ko'rsatish majmuasi loyihalarini ham ko'zdan kechirdi. Bir vaqtlar Kosonsoyda farmatsevtika korxonalari ochilib, dori-darmonlar ishlab chiqariladi desa ko'pchilik ishonmagan. Ammo erkin iqtisodiy zonalar tashkil etilishi hisobiga hududlarda ham farmatsevtika sanoatini taraqqiy ettirish uchun imkoniyatlar yaratildi. Kosonsoy farm erkin iqtisodiy zonasida faoliyat yuritayotgan korxonalar ana shunday ezgu maqsadlarning amaldagi ifodasi bo'ldi. Muxbirimizning hozirgi reportaji shu mavzuda. Kosonsoyning g'o'rmiron adirliklari suvsizlikdan qarovsiz holga kelib qolgan edi. Bundan atigi 3 yil avval ushbu hududda farmatsevtika yo'nalishidagi ishlab chiqarish korxonalari barpo etishga kirishildi. Zamonaviy loyihalar asosida tibbiyotga aloqador buyum va mahsulotlar yaratilishi boshda ushalmas orzudek ko'ringan edi, lekin oradan o'tgan qisqa fursat ichida bu yerda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Eng avvalo Kosonsoy farm erkin iqtisodiy zonasi direksiyasi tashkil etilib, barcha kuch va imkoniyatlar muvofiq Hozirga kelib ilk korxonalar faoliyatini boshlagan bo'lsa, yana bir qator tadbirkorlik subyektlari qurilish ishlariga astoydil kirishganlar. Bugungi kunda Kosonsoy farm erkin iqtisodiy zonasida 14 ta loyiha ustida ish olib borilyapti. U loyihalarning umumiy qiymati 64 million dollardan oshiqroq qiymatga ega. Umumiy mahsulotlarni ishlab chiqarish barcha korxonalar ishga tushirilganda 300 milliard so'mdan ortiqroq tibbiyot mahsulotlari, farmatsevtika mahsulot ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Va 1000 dan ortiq ishchi o'rinlari yaratiladi. Bugungi kunda ikkita loyihamiz, Axskent sof sanoat korxonasi hamda Spring farmatsevtik korxonalari ishga tushirilgan bo'lib, 250 nafar ishchilar
ish bilan ta'minlandi va 64 turdagi dori mahsulotlari va tibbiyot jihozlari ishlab chiqarilmoqda. Yurtimizda karantin choralari kuchaytirilgan bir davrda tibbiy niqob hamda qo'lqoplar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgani ayni muddao bo'ldi. Joriy yil bahordan to'liq ish faoliyatini yo'lga qo'ygan Askent sof sanoat mas'uliyati cheklangan jamiyati ishlab tayyorlayotgan ushbu mahsulotlar bugun eksportga ham yo'naltirilayotgani e'tirofga molik. Hozirga qadar jamiyat tomonidan qurilish loyiha smeta hujjatlariga asosan 6,5 milliard so'mlik qurilish ishlari bajarilgan. Natijada shu hududda yashovchi 100 dan ziyod yigit-qiz uchun doimiy ish o'rni yaratildi. Tibbiyot sohasida 15 yilga yaqin hamshira bo'lib ishlagan va keyingi yillarda farzand tarbiyasi bo'yicha uyda o'tirib qolgan Bashorat Matqulova ulardan biri. Men shu sexda nazoratchi bo'lib ishlayman. Bizning sexda 17 ta ayollar ishlashadi. Bular shu korxonaga yaqin qishloqlardan kelishgan, Tergachi, Uzun qishloq, Go'rmiron, Cho'mbosh qishloqlardan kelib ishlashadi. Biz bu yerda qo'lqoplarni nazoratdan o'tkazamiz, asosan sifatlilarini qutilarga joylaymiz. Bu yerda tayyorlanayotgan mahsulotlarni hozir chetga, hattoki Fransiyagacha chiqardik. Biz bundan juda ham faxrlanamiz. Bizning korxonamiz Go'rmiron mahallasida joylashgan erkin iqtisodiy zona bugun farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqaruvchi yirik majmuaga aylanib bormoqda. Zero hozirga qadar 6 million 100 ming dollar evaziga qat boshlagan ikkita korxona faoliyatini boshlagan bo'lsa, ayni paytda yana to'rtta loyiha ro'yobga chiqish arafasida. Xususan Firdavsbek Farm mas'uliyati cheklangan jamiyati yaqin kunlarda o'z mahsulotini taqdim eta boshlaydi. Istiqbolda esa yana 7 ta ana shunday aniq loyihalar ro'yobga chiqadi. Mamlakatimizda ta'lim tizimini tubdan isloh qilish, oliy ta'lim muassasalarida kadrlar tayyorlash tizimini zamon talabi asosida shakllantirish va ta'lim sifatini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, oliy o'quv yurtlarida professor-o'qituvchilar safini kengaytirish, malakali mutaxassislar bilan boyitish masalalariga jiddiy masala sifatida yondashilyapti. Bu borada Namangan muhandislik texnologiya institutida ham izchil ish yuritilmoqda. Mazkur dargoh respublikamizdagi nufuzli oliy o'quv yurtlaridan biri. Bugungi kunda muassasada bakalavr, magistratura yo'nalishlari va doktoranturada minglab yoshlar turli mutaxassisliklar bo'yicha professor-o'qituvchilardan ilm-fan sirlarini o'rganmoqdalar. Tizimda zamonaviy va jahon talablariga mos o'qitish tizimi hamda ilg'or tajribalar bosqichma-bosqich amaliyotga joriy etib borilyapti. Asosiysi kelajagimiz egalarining bilim olishlari va kasb-hunar egallashlari uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Joriy yilda prezidentimizning 2020-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasining oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishning davlat buyurtmasi parametrlari to'g'risidagi qarori qabul qilinib, unga asosan yoshlarni oliy ta'limga qamrab olishni yanada kengaytirish bilan bog'liq masalalar ko'rsatib o'tildi. Kvotalarning ortishi bilan tabiiyki, o'z o'rnida professor-o'qituvchilarga bo'lgan talab ham ortadi. Raqamlarga e'tiboringizni qaratamiz. Joriy yilda respublikamizdagi oliy o'quv yurtlariga bakalavriatning kunduzgi, sirtqi va kechki ta'lim shakllariga 139,950 o'rin ajratilgan. Bu ko'rsatkich 2019 yilga nisbatan 36,6% ko'p demakdir. Malakali professor-o'qituvchilar safini kengaytirish borasida Namangan muhandislik texnologiya institutida qanday chora-tadbirlar ko'rilmoqda? Biz shu savol bilan institut rektoriga murojaat qildik. Qabul kvotasining oshishi bilan biz kadrlarni fanlar kesimida o'quv yuklamalarini hisoblaganimizda, demak, yangi o'quv yilini boshlash uchun hozir bizga 74,5 ta shtat birligiga kadrlarga bo'lgan ehtiyoj borligi. Buni ham tajribali, istiqbolli yosh mutaxassislarga bo'lgan ehtiyoj. Bu o'z navbatida kadrlarni taklif qilayotganimizda ta'lim sifatini oshirishga alohida e'tibor qaratish va ilmiy salohiyatda ushlab qolish vazifalari oliy ta'lim muassasasi rahbarlarining oldida turibdi. Endi savol tug'iladi, bu muammoni qanday yechiladi? O'quv yiliga yaqin qoldi. Albatta, yangi o'quv yilida mana shu professor-o'qituvchilar tarkibi but bo'lishi kerak va o'quv jarayonini talab darajasida to'laqonli faoliyat yurish uchun bir qator tashkiliy ishlarni amalga oshirish kerak bo'ladi. Demak, bu kadrlarga ehtiyoj birinchi galda bitiruvchi magistrlar hisobiga qoplash rejalashtirilmoqda. Mana o'zimizda 11 ta mutaxassislik bo'yicha bitirayotgan magistrlarimizni, butun respublikamizni
yetakchi oliy ta'lim muassasalaridan bitirayotgan namanganlik magistr talabalarni o'quv jarayoniga jalb qilish bilan biz bir qismi mana shu ehtiyojini qoplashni rejalashtirganmiz. Ikkinchi yo'nalish bu bitirayotgan doktorantlarimizni va himoya qilgan doktorantlarimizni o'quv jarayoniga tegishli kafedralarni o'quv jarayoniga jalb qilish bilan qoplash rejamiz bor. Mana birgina bizning misolimizda bizada o'zimizni 15 ta doktorantimiz bu yil 3-chi kursni yakunlashadi. Ulardan hozirgacha 8 nafari himoya qilib diplomlarni olishdi. Ular to'rdan to'g'ri 1 sentyabrdan o'quv jarayoniga katta o'qituvchiligi dotsent lavozimiga taklif etib o'quv jarayoniga jalb qilamiz. Mustaqil tadqiqotchilarimizdan 23 nafari falsafa doktori PhD dissertatsiyasini himoya qilishadi va 4 nafar mustaqil tadqiqotchilarimiz bu doktorlik dissertatsiyasini himoya qiladi. Bular ham bevosita o'quv jarayoniga jalb qilish evaziga biz ilmiy salohiyatni ushlab qolish va oshirish rejasini qilganmiz. Tanlov 1 oy davom etadi. 1 oy davomida mana shu tanlov yuzasidan istalgan talabgor o'zini tegishli hujjatlarni tanlovga topshiradi. Demak, 1 oy o'tgandan keyin topshirilgan hujjatlar tahlil qilinib, tegishli ishchi guruh tomonidan bularni muhokamasi tashkil qilinadi. Muhokama qay tarzda o'tadi? Muhokama bu tegishli kafedralarda tegishli kafedral mutaxassislik mutaxassislari bilan hamda jamoatchilik kengash vakillari bilan ishtirok etadi. Ta'lim sohasidagi yetakchi professor o'qituvchilar, talabalar vakillari, jamoatchilik kengashlarini vakillari, ota-onalar vakillari, ishlab chiqarish vakillari jamoat kengashi tarkibiga kiritilgan va tegishli kafedralar kesimi tegishli mutaxassis taklif qilgan holda mana shu ishga olinadigan talabgorlar ma'ruzalar tinglanadi. Ma'ruzalar demak, o'zi o'tadigan, o'tish kerak bo'lgan fanlardan ma'lum bir mavzularni beriladi. U prezentator shaklida tayyorgarlik qilib, demak, ommaviy jamoatchilikka o'zini bilimini, pedagogik loyiqatini, tajribasini namoyon qiladi va ana shu kengash xulosa qilib, o'z xulosasini, demak, institut kengashiga taqdim qiladi. Yashirin ovoz berish yo'li bilan kengash a'zolari shu nomzodga munosabat bildiriladi va ko'p ovoz olgan va tanlovdan o'tgan talabgor bilan institut rahbariyati ma'lum muddatga shartnoma imzoladi. Joriy yilda kvotalar oshishi hisobiga institutda talabalar soni 6274 taga yetishi kutilyapti. Yangi o'quv yilida chet tillar, sanoat ishlab chiqarishini tashkil etish va iqtisod, marketing, oliy matematika, texnologik mashina va jihozlar, energetika va fizika kafedralariga qo'shimcha pedagog kadrlarga ehtiyoj sezilyapti. Hozirda kafedralar tomonidan vakant joylarga munosib nomzodlar tarkibi shakllantirilib, ko'rib chiqilmoqda. Joriy yilda shu institutga ishga qabul qilish uchun yosh mutaxassis sifatida hujjat topshirdim. Oliy ta'lim muassasiga ishga qabul qilinsam, ilmiy salohiyatimi bor, bilimimmi mana shu talabalarga saflab, yosh mutaxassis kadrlari yana yurtimizda ko'paytirishga o'z hissamni munosib qo'shmoqchiman. Bu borada olib borilayotgan islohotlardan ko'zlangan maqsad oliy ta'lim sifatini oshirish, ishlab chiqarish bilan integratsiyani kuchaytirish, yuqori malakali kadrlarni tayyorlashdan iborat. Ayni vaqtda yangi pedagog kadrlarni ishga qabul qilish tanlovini ochiq va shaffof o'tkazish maqsadida ularning salohiyati, erishgan natijalari tahlil etilyapti. Bu jarayonlar kelgusida oliy ta'lim muassasalarining ilmiy salohiyatini oshirishga ham xizmat qiladi. Mamlakatimiz prezidentining parlamentga murojaatida raqamli texnologiyaga o'tish masalasiga alohida e'tibor qaratib, 1 million dasturchi loyihasiga start berilgani ta'kidlangan edi. Loyihaga ko'ra, o'qituvchi va o'quvchilar 4 ta yo'nalishda onlayn ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Shu bilan birga, Koreya granti asosida viloyatdagi 103 ta umumta'lim maktablariga zamonaviy kompyuter texnologiyalari yetkazib berildi. Navbatdagi lavhamiz mavzusi ana shu haqda. Shar donishmandlari aytgandek, eng katta boylik bu aql, zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya, eng katta qashshoqlik bu bilimsizlikdir. Mamlakatimiz prezidenti parlamentga murojaatida ta'kidlaganidek, taraqqiyotga erishish uchun raqamli bilimlar va zamonaviy axborot texnologiyalarini egallash zarur va shart. Bu bizga yuksalishning eng qisqa yo'lidan borish imkoniyatini beradi. Shu o'rinda 1 million o'zbek dasturchisi loyihasiga start berilgani ayni muddao bo'ldi. Loyihaga ko'ra, o'qituvchi va o'quvchilar 4 ta yo'nalishda onlayn ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Onlayn tarzda
1 million o'zbek coders loyihasi bo'yicha 1 million o'zbek dasturchisi loyihasida ishtirok etib, men ma'lumotlar tahlilchisi yo'nalishida qisqa muddatda o'qib sertifikatni qo'lga kiritdik va yana Android tizim ilovalarida xossa bo'yicha o'qishni davom ettiryapmiz va bunda ham muvaffaqiyatli sertifikatlarni qo'lga kiritamiz degan umiddamiz. Maqsadimiz mana shu yosh avlodga yaxshi ta'lim berish va ularni axborot texnologiyalarini o'rganish yo'llaridagi rivojlanishlariga o'z hissamizni qo'shishdir. Men axborot texnologiyalariga juda qiziqaman. Shuning uchun 1 million o'zbek dasturchisi loyihasini tanladim. Men bu loyihada 1 va 2 bosqichni tugatib sertifikat oldim. Endi 1 sentyabr kuni bo'lib o'tadigan nano degree uchun imtihondan o'tib 1,5 ming dollarlik kursni tekinga olmoqchiman. 2018-2019 o'quv yilida viloyatdagi 83 umumta'lim maktabi Xitoy Xalq Respublikasi granti asosida zamonaviy kompyuterlar va elektron interaktiv doskalar bilan ta'minlangan edi. Joriy yilda Koreya Respublikasi hamkorligida Eximbank tomonidan 100 ziyod ilm maskanlari zamon talablariga javob beradigan kompyuter texnikalari bilan ta'minlandi. Viloyat markazidan qariyb 70 km uzoqdagi Yangiqo'rg'on tumanining Ko'kor qishlog'ida joylashgan 34 umumta'lim maktabi ana shulardan biri. Viloyat xalq ta'lim boshqarmasi tizimida 705 umumta'lim maktablari bo'lib, shundan 376-tasida hozir yuqori tezlikdagi optik tola tarmoqlar tortildi. Shulardan 276-tasida oxirlovchi qurilmalar o'rnatildi va ishlashga taxt holatga keltirildi. Bundan tashqari, Koreya loyihasi doirasida 103 umumta'lim maktablarimizga eng zamonaviy kompyuter texnikalari bilan ta'minlandi. Hozir barcha Namangan viloyatida barcha umumta'lim maktablari to'liq 100% kompyuter texnikalari bilan ta'minlangan. Birgina Yangiqo'rg'on tumanida 38 ilm maskani mana shunday imkoniyatdan foydalandi. Yuqori tezlikdagi internet tarmog'idan foydalanish uchun optik tola tortildi. Bugun dunyoda barcha sohalarga axborot texnologiyalari chuqur kirib bormoqda. Bunday sharoitda o'quvchi yoshlarning bilim salohiyatini oshirish, axborot texnologiyalaridan unumli foydalanishlar uchun sharoit yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Zero raqamli texnologiyalar nafaqat mahsulot va xizmatlar sifatini oshiradi, ortiqcha xarajatlarni kamaytiradi, balki korrupsiya balosini yo'qotishda ham samarali vosita bo'ladi. Hozirgi kunda Norin hamda Uychi tumanlarini bog'lovchi Norin daryo ko'prigida qurilish ishlari olib borilmoqda. Bu esa Norin tumani aholisini viloyat markazi va boshqa hududlar bilan aloqalariga jiddiy muammolar tug'dirayotgan hamda aholi o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yib qayiqlardan foydalanayotgan edi. Mazkur muammoga harbiylar tomonidan vaqtincha chora topildi. Sharqiy harbiy okrug hamda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi axborot xizmatlari bilan hamkorlikda taqdim etilgan lavha shu haqda. Farg'ona xalqaro avtomobil yo'lining 93-kilometrda joylashgan mazkur ko'prik o'ta muhim obyektlardan hisoblanadi. Birgina misol, qurilish boshlanganidan buyon hozirgi kunga qadar aholini daryodan o'tkazish maqsadida qarolarga tegishli bo'lgan 24 ta qayiqlar yordamida bir kun davomida 1,5 ming nafardan ortiq fuqarolarga pulli xizmat ko'rsatilayotgan edi. Shuni inobatga olib, aholiga sharoitni yaxshilash hamda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar oldini olish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari Sharqiy harbiy okrugi harbiy xizmatchilari, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda Norin tuman hokimligi ko'ngillilar bilan hamkorlikda maxsus texnikalardan foydalangan holda 20 metr masofada damba tashkil etildi. Unga qo'shimcha ravishda Sharqiy harbiy okrug maxsus texnikalarining uzunligi 40 metr masofaga teng bo'lgan og'ir mexanizatsiyalashgan vaqtinchalik ko'prigi barpo etildi. Bu bilan aholini daryodan hayotlarini xavf ostiga qo'yib qayiqlar yordamida o'tishlarga chek qo'yildi. Biz siz chiroyli sharoitni berdilaring. Biz bu xalq hamma minnatdor sizlardan. Agar ishlaydiganlar ashuncha edi. Ash ishlaydiganlar ham hammasilar duo qiladigan bo'ldi. Mana prezidentimizga rahmat. Mana yo'llarni chiroyli qilgan ukalarimizga, akalarimizga rahmat. Ta'kidlash joizki, qisqa muddat 3 kun ichida amalga oshirilgan bu ishdan ko'zlangan maqsad aholi sharoitini yaxshilash, xavfsizligini ta'minlashdan iboratdir. Farovonlikka intilish, o'zi yashayotgan hududni faizli va ko'rkam qiyofaga keltirish xalqimizning qon-qoniga singib ketgan ezgu fazilatlardan. Shu jihatdan Chortoq tumanida ham shaharsozlik va milliy me'morchilik an'analarini o'zida mujassam etgan qurilish, bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari olib borilib, imkoniyatlar ko'lami kengaymoqda. Bunda ayniqsa ziyoratgohlarning o'rni muhim. Chortoq tumani hokimligi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan lavha shu haqda.
Yurtimizdagi ziyoratgohlar azal-azaldan tarbiya o'chog'i, milliy qadriyatlar, turmush va tafakkur tarzini ko'z qorashig'idek asrab, avaylab, avloddan avlodga yetkazuvchi maskan sifatida e'zozlab qadrlanadi. Prezidentimiz joylarda ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi, amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari, yirik loyihalar bilan tanishish, xalq bilan muloqot qilish maqsadida 2017-yilning 7-8 iyul kunlari viloyatimizga tashrifi chog'ida Chortoq tumani Baliqli ko'l qishlog'idagi Sulton Uvays Qaraniy ziyoratgohini rekonstruksiya qilish, keng va obod qadamjoyga aylantirish, bu yerga keluvchi ziyoratchilarga zarur sharoitlar yaratish, mehmonxona, muzey, kutubxona, maqbara, masjid binosini zamonaviy usulda ta'mirlash bo'yicha tavsiyalar bergan edi. Shundan so'ng ushbu maskanda keng ko'lamda qurilish, bunyodkorlik ishlariga kirishildi. Atrof obodonlashtirildi. Bir-biridan hashamatli, me'moriy yechimga ega bo'lgan mana bunday tarixiy inshootlar qad ko'tardi. Xususan, ziyoratgohda yangidan qurib bitkazilgan 1400 o'rinli masjidda hududda istiqomat qiluvchi aholi bilan birgalikda ziyoratchilarni ham namoz o'qishlari uchun barcha qulayliklar mavjud. Yangidan qurib bitkazilgan 200 o'rinli ehsonxona va 20 o'rinli mehmonxonalar ham ziyoratchilar bilan gavjumlashib, kutubxona va muzeylardan ham samarali foydalanishlari mumkin. E'tiborlisi, ziyoratgoh hududini erkin aylanib chiqish uchun xorijdan keltirilgan elektromobil xizmatga shay turibdi. Xullas, Sulton Uvays Qaraniy ziyoratgohida rekonstruksiya ishlari to'liq tugallandi. Bugun obodlik kasb etgan majmuada ziyoratchilar uchun barcha qulayliklar muhayyo. Muhtaram teletomoshabinlar, siz Namangan viloyati teleradio kompaniyasining Diyor Axboro dasturi bilan tanishdingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat.